Ko'p odam menga "Yaxshi o'ynolmaysan, botsan", deydi. Ha, man botman. Man Yakuza, yo Levinxo, yo Old Boy emasman. Nima qildi? Nima, shu yaxshi o'ynash shartmi? Agar san internet platformaga video qo'ysang yoki stream qilsang, zo'r o'yinchi degani emas, qadrdonlar. Nimaga tushunmaysizlar? Qayerga qarasang, go lobby, go lobby. O'yin lobby bilan chegaralanmagan-ku, to'g'rimi? Yo ikkita, uchta videosi rekda bo'lsa, lobbiga chaqirib, otishib, reputatsiyasini tushirish kerak emas-ku. Наоборот, qo'llab-quvvatlab, o'ynashni bilmasa ham zo'r, harakatdan to'xtama desa, моральный поддержка bergan yaxshi emasmikan? Bu bilan nima demoqchiman? TDMni zo'r o'ynasangiz, u o'zingizga, siz biz tarafga tosh otmay, o'zingiz yo'lingizda yuring, ha, biz esa o'zimiznikida.